dadhushyorlikni unutish, ichkilik ichib avtomashina boshqarish mana shunday fojialarga olib kelishi tabiiy holat. Shunday bo'lsa-da ba'zi haydovchilarimiz mana shu haqiqatni anglashni istamaydi yoxud anglasa-da rioya etmaydi. Natijada esa kimningdir umriga zomin bo'lib qolishi mumkin. Yuqori Chirchiq tumanida bo'lib o'tgan sayyor sud majlisida ham aynan mana shu holatlar ko'rib chiqildi. Sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 136-moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik yuzasidan ish hujjatlari bo'yicha material sudga kelib tushgan. Holat tushuntirib beringiz, nima bo'lgan? Shaftiga ketayotgan sudga ayvonlar to'xtatishdi, ayvondan olib o'tib ko'rishni. Mas holatda boshqarilganlik holati bo'yicha tibbiy ko'rikka o'tishdan bo'yin tog'lagan ekansiz. Shu to'g'rimi? Yo'q, tan olib bormadim. Tan olib tibbiy ko'rikka o'tishdan bosh tortdingiz. Sudda ishi ko'rilayotgan ba'zi yoshlar haydovchilik guvohnomasi bo'lmay turib, buning ustiga spirtli ichimlik ichgan holatda harakatlangan. Bu ham yetmaganidek, yo'l patrul xizmati xodimlariga qarshilik ham ko'rsatgan. Hozirgi kunda yo'l transport hodisalarining ko'payish asosiy sababi haydovchilar birinchi navbatda belgilangan tezlikka spirtli ichimlik iste'mol qilish oqibatida va tuman ahamiyatdagi yo'llarda ham belgilangan tezlikka rioya qilmasligi va haydovchilari bir ikkita haydovchilari yosh, tajribasi kamligi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Mana bugun ko'rgan materiallar ham hammasi yosh haydovchilar o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Hozirgi kunda ma'muriy sudlarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga oid ishlar va ma'muriy sud ishlarini yurish to'g'risidagi kodeksiga oid ishlar ko'rib chiqiladi. Bunda ma'muriy sud ishlarini yurish to'g'risidagi kodeksiga asosan mansabdor shaxslarning xatti-harakatlari yoki g'ayriqonuniy xatti-harakatlari yoki qarorlarni haqli emas deb topish to'g'risidagi ishlar bo'yicha arizalar kelib tushadi va bundan tashqari tegishli organlar tomonidan ma'muriy sudlarga tegishli bo'lgan, ya'ni o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 245-moddasi 1-qismi, 2- va 3-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik holatlari bo'yicha ishlar kelib tushadi va mazmunan ma'muriy sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Mazkur ishlarni, mazkur to'g'ridagi ishlarni ko'rib chiqish jarayonida ularga nisbatan tegishli tartibda o'sha jarimalar qo'llaniladi. Hozirgi bo'lib o'tgan sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 136-moddasi 1-qismi, 2-qismi va shuningdek 133-moddasi bo'yicha huquqbuzarlik ko'rsatishlar ko'rib chiqildi. Mazkur fuqarolarga nisbatan tegishli tartibda jarima jazolari tayinlandi va ularga huquqbuzarlik mohiyati bo'yicha tushuntirishlar olib borilib, ularni qayta huquqbuzarlik sodir etmaslik va huquqbuzarlik yuzasidan keyinchalik jinoyat sodir etmaslik holatlari bo'yicha tushunchalar berildi. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deganlaridek aybdorlik hissi qanchalik ustun bo'lmasin, qonun barcha uchun barobar. Xoh katta, xoh kichik bo'lsin, qonun buzarlik javobsiz qolmaydi. Shunday ekan, harakat ishtirokchisiga aylangan fuqarolar ana shu o'zgarmas qoidani unutmasliklarini istab qolgan bo'lar edik.